O'g'lini berib qo'ygandan keyin qaynani boqish kerak, qaynotani boqish kerak. Nimaga boqmaydi kelin? Nima uchun kelin qiladi odam? Kelin boqish kerakmi? Ha, boqish kerak. Boqsin, kirimni yuvsin, joyimni sotsin, uyimni supursin deb kelin qiladi odam. Bizlarda kelinlar qiladi. Qilmasa, haydab yuboramiz. Ham ko'rdinglarmi trendga chiqqan rolikni? Qanaqa fikrdasizlar? Kelinni ota onasi boqib, katta qilib sizlarga berib qo'yadi, ham uylarni xizmatini qilsin, ham shirindan shakar farzandlar, nabiralar tug'ib bersin, ham qaysar o'g'lingizni qaysarlikini ko'tarib, endi ishlab topgan oyligiga boqadimi? Yo'q, manimcha noto'g'ri. Sizlarni fikringlar qanaqa? Kommentariyalar yozib turguninglarchi, man sizlarga chiroyli to'ybop ko'ylaklarimizni обзор ini qilib beraman. Gulni qayerdan oldingiz deyapsizlarmi? Kelinlarim baraka topishsin, kelinlarim olib berishdi. Maxmal matosini yaxshi ko'raman, ko'ylakinglar bormi degan onajonlarimiz keldi, ko'rishinglar mumkin. Ikki xil ranglarda, razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48. Narxlarimiz 1 560 000. Yoqali ko'ylaklarni sevuvchi onajon, opa singillar uchun королевский велюр dan shunaqa ikki xil rangdagi, yorqin rangdagi ko'ylaklarimiz to'rt razmerlarda 42, 44, 46, 48, 50. Narxlari 1 500 000 so'm. Королевский велюр ko'ylaklarimiz ikki xil ranglarda, qora va trenddagi cho'ku. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48. Narxlari 1 175 000. Sarvi qomat kelishgan onajon, opa singillarimiz uchun shunaqa ikki xil rangdagi королевский велюр dan ko'ylaklarimiz, razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46. Narxlarimiz 1 165 000. Xushbichimgina onajonlarimiz, opa singillarimiz uchun kristal toshlar bilan bezatilgan oldilari. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48. Narxlarimiz 1 670 000. O'z uyining farishtalari, do'mboqini erkatoylari uchun olib kelingan королевский велюр dan shunaqa go'zal ko'ylaklarimiz, razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56 gacha. Narxlari 1 270 000. Королевский велюр dan ikki xil rangdagi shunaqa bejirim ko'ylagimiz, европейский stilda tikilgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48. Narxlarimiz 1 430 000 so'm. Европейский fasonlarni yaxshi ko'radigan onajon, opa singillarimiz uchun shunaqa bejirim nafis ko'ylagimiz kelgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48. Narxlarimiz 1 585 000 so'm. Велюр bilan итальянский shifon bilan kombinatsiya qilingan ko'ylagimiz ko'rishingiz mumkin. Shunaqa nafis kristal toshlar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48. Narxlari 1 670 000. Hashamdor ko'ylagimiz, двойка, bu ichidagi ko'ylagi, ba'zi ko'ylaklar bor. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48. Narxlarimiz 1 835 000. Ichida ba'zi ko'ylaklari bor, ustida shunaqa abaya stiligi накидка lari, oldilari kristal toshlar bilan bezatilgan. Razmerlarimiz battal razmerlarda 50, 52, 54, 56 gacha. Narxlarimiz 1 870 000 so'm. Изумруд rangdagi ko'ylaklarni yaxshi ko'ruvchi onajonlarimiz, hoji onajonlarimiz uchun razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48. Narxlarimiz 1 150 000. To'ylarda o'zgacha ko'rinishni yaxshi ko'radigan do'mboqini, ko'hlikini onajonlarimiz uchun shunaqa европейский varianti двойка larimiz kelgan. Razmerlarimiz turk razmerlarda 50, 52, 54, 56. Narxlarimiz 1 850 000. Kiyib olgan ko'ylagim королевский велюр va pombarxt bilan комбинированный qilingan. Razmerlarda 50, 52, 54, 56. Narxlarimiz 1 285 000 so'm. To'y tashvishlari, chop-choplari bilan do'konimizga kelolmayotgan bo'lsanglar, aniq razmerlarni bilsanglar, onlayn xizmatlarimiz ham mavjud.